Breve. Hop, endi squatga qilamiz, ichkariga kiramiz, kurashamiz bola, davay. Jasur aka charchamadingizmi? Ha, rahmat, yaxshi. Bitta savolim bor aka. Aha, Shogirdlaringiz ham o'zingizga o'xshagan yetimparvar, yaxshilikni sevadiganmi? albatta. Chunki biz sizni bilamiz. Eskidan har doim yonimizdasiz. 25+ loyihamizda ham, hattoki hozirgacha o'sha oilalarimizdan xabar olib turasiz. Shogirdlaringizga faqat shu sport sohasini o'rgatasizmi yoki qadriyatingizni ham o'rgatganmiz aka? Birinchi o'chirda tarbiya, sport, kuch va qolib ketgan narsalar. Biz o'zimizning qadriyatlarimizdan o'rgatamiz sportchilarga. Qiynalgan, miskinlarga yordam berish, yetimlarning boshini siylash, qo'ldan kelsa yaxshilik qilishni o'rgatamiz. Mana bitta misol Islombek Muhammadjonov. Shogirdlarimdan, eski chempion shogirdlarimdan bittasi. Sizlarda uyaltirib qo'ymayaptimi? Yo'q, uyaltirib qo'ygani yo'q. Eng fidoyi ishlarimizdan, eng fidoyi xodimlarimizdan biri aka. Mana yurak amri yana qayta tiklandi, ochilibdi. Biz xursandmiz, sizlarning yoninglardamiz. Birinchi yurak amri ochilgandan beri yoninglardamiz. Birinchi safaringiz Qashqadaryoda bo'lar ekan va biz yelkama-yelka turishga harakat qilamiz. Nafaqat sportchilar, butun jamoa bilan xudo xolasa, chunki kuch birlikda qo'limizdan kelgancha imkoniyatimiz yetgan qadar pulimiz, mablag'imiz bilan bo'lsa, mablag'imiz bilan, kuchimiz bo'lsa, kuchimiz bilan, vaqtimiz bo'lsa, vaqtimiz bilan yordam berishga harakat qilamiz. Yurak amrining birinchi safari Qashqadaryodan boshlanyapti. Ana o'sha joyda yaxshilik maydonida birga bellashamiz. Men bilan butun Qashqadaryo birga bo'ladi va albatta sizlarni safiylarga qo'shilamiz. Bosinglar gazini. 14-dan 17-maygacha Qashqadaryoga ketyapmiz. Azizlar, bu imkoniyat nafaqat Qashqadaryo uchun, balki butun O'zbekiston xalqi uchun. Biz u yerda 300 dan ziyod xasta ko'ngillarni, yetimlarni, yordamga muhtoj miskinlarni ziyorat qilishni niyat qildik. Biz 300 dan ortiq oilalarni faqatgina oziq-ovqat muammolarini hal qilish uchun emas, balki bo'lma deganda 20 ming, 30 ming, 40 ming dollarlik katta ehtiyojlarni hal etish uchun ketyapmiz. Alloh yo'lida xayr-ehson qiling. Unutmangki, chin dildan berilgan sadaqa gunohlaringizga kafforat, kasb-koringizga barokat va oilangizga ofiyat olib kiradi. Qolaversa, Qashqadaryoliklar, belingizni mahkam bog'lang. Ayniqsa u yerdagi homiylar, saxiy insonlar darhol bizga aloqaga chiqing. U yerda sizlarga aytadigan, birgalikda qiladigan juda ko'p xizmatlarimiz bor. Bu hammamizning Alloh va el oldidagi qarzimiz va burchimizdir. Shuning uchun ham bu videolarni chiqaryapmiz. Bu muammolarni albatta birlashsak hal qila olamiz. Siz shu videoni ko'rib turibsiz. 1000 so'mmi, 20 mingmi yoki 100 mingmi? O'z ehsoningiz bilan aynan mana shu yaxshilik karvonida bevosita ishtirok etishingiz mumkin. Zero kim biladi, bugun so'nggi kunimiz bo'lishi mumkin. Quyidagi kartalarga hoziroq ehson qiling. Chunki ertaga esingizdan chiqib qolishi mumkin va saqlab oling. Har kuni ehson qilishga odatlaning.